Shukursizlarga davramizga shu yerda mehmon san'atkorimiz bor, Aziz bek akamizni taklif etamiz. Kechib qo'shib qo'yar ekanlar, iltimoslaringizni Aziz bekga taklif etamiz. Assalomu alaykum. Bugun mana Zohid akamizni xonadonida desak ham bo'laveradi, katta bayram shodiyona. Shu fursatdan foydalanib shu ukamizga baxt saodat tilaymiz. Mana kameralarga muhrlanib qolyapti, xudo xohlasa. Bir akalarimiz talabiga binoan ikkita dona qo'shiq aytib beramiz. Yor kelganga
You're my love.